Aka, mana bu ochilishini yana bir marta ko'ring. Prям maza qilaman. Ha, qarang, qarang. Ovozini eshityapsizmi? Вообще do'da bor. Soyabon siz uchun aynan premium качество ni olib keladi. Videoga bitta like bosgan bo'lsangiz, ichini спица sini ko'ryapsizmi? Prям oralari zich to'qilgan 24 ta спица li. Xohlang o'zingiz ishlating, xohlang yoningizda sherigingiz bo'lsin. Вообще идеальный turadi. Prям mana bunaqa mashinalaringiz bilan borib, ko'ryapsizmi? Prям вид qo'shib qo'yadi o'zizga. Ruchkasini ko'ryapsiz, кожаный si bor, ko'p gapirib o'tirmang, vaqtingizni olgim yo'q. Xo'p, кожаный si bor, choklarni ko'ryapsiz, birga bir ishlangan, полуавтомат bo'ladi. Knopkada ochasiz, qo'lda yig'ib akkurat ishlataverasiz. Ustida g'iloflargacha bo'ladi. Xohlasangiz keyin buni ham bunaqa yog'ochli ruchkasi ham bor. Bu ham juda ham идеальный variant. Prям ishlatishingizga, такой шляпа lar bilan kiyib turishingizga вообще идеальный turadigan variant. Xohlasangiz ruchkasini klassический varianti ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu ham кожаный qilib ishlangan. Mana ko'rasizmi? To'xtang, buni ham bitta ochib ko'rsatdik. Prям maza qilaman deb buni ham ochilishiga. Ko'rasizmi? Sifatlari вообще zo'r ishlangan. Buni ham ichi спица lari 24 talik, oralari zich ishlangani uchun yomg'irlarda ham, qattiq shamollarda ham prям maza narsa, maza qilib ishlatasiz. Usti materiallari ham yomg'irga ham, quyoshga ham, даже shamollarga ham juda ham chiroyli. Ey, onangni.